Peygamber assalamu alaykum. Assalamu alaykum aziz o'quvchilar, kitoblar do'koni obunachilari. Biz Qobil akamiz bilan 5-dekabr sanasi tabriklarimizni davom ettiryapmiz. Hozirda biz o'quvchilar kitoblar do'koni jamoasi Maqsum saroydamiz. Imonaxonni 1 yoshlari bilan hamda otajonimizni, onajonimizni musofirliklardagi farzandlar tomonlaridan, Sanjar akamiz tomonlaridan xursand qilib ko'ngillarni ko'tarib chiqamiz. Albatta, sizlar bilan birgalikda. Marhamat, o'quvchilar kitoblar do'koni. Bilmadim. Taqdir mi yoki kamchilik? Majbur qildi meni kezishga jahon. Xavasmas, senga ham axir yo'qchilik. Musofir onangni kechir bolajon. Tunlari ertaklar aytib bermadim. Yoningda bo'lmadim sog'ingan zamon. Har kuni kutasan, hanuz bormadim. Musofir onangni kechir bolajon. Menga ham orzumas uzoqda yurish. Sog'inchdan titraydi qalbim chalajon. Nasib etsin doim yoningda bo'lish. Musofir onangni kechir bolajon. Ayollaringiz muborak bo'lsin. Biz buyuk kelishdan bir akamiz bilan akajon
Ota-onangizni qanday so'zlar bilan xursand qilib ko'ngillarini ko'taraylik. Mana shu chiroyli yuzlariga tabassum ulashaylik deganimizda bu dunyoda o'zi barchani otasi, onasi o'z uchun mutabar, o'z uchun qadrli. Mana otam bilan onamga ta'riflash uchun so'z ojiz. Darajonim suyanchim, tog'im yiqilsam qalqonim bo'lsalar. Onajonim Makka yu Madina. Yerdagi farishtani ko'rganmisiz? Uyimdagi farishtam onamdirlar. Baxtimga har doim sog' bo'lsinlar, dunyo turlicha tursinlar. Mana shu chiroyli zar hech qachon g'amni, tashvishni ko'rmasinlar. Biz farzandlar orqamizdan har doim yaxshi kunlarimizga, to'ylarimizga bosh bo'lsinlar. Mana shunday yaxshi kunlarda bir yaxshi niyat qilgan Allohim, dadamni, onajonimni ikkalarini bir baraka haj safarlariga, umra safarlariga jo'natib, qalblarini iymon, e'tiqod nurlari bilan to'ldirib, uyimizga oppoq farishtalardek oqlu bo'lsardi. Hojunalar, hojatlar qilish niyatim bor. Har doim baxtimga sog' bo'lsinlar. Bugun mana shu maqsadim yo'lda birinchi qadamni qo'ydim. Otajonim va onajonim uchun Qur'oni Karim kitoblarini, joy namozlarini, tasbihlarini berib yuborganlar hamda onajonimiz uchun jannatim onam bitiklar yozgan ajoyib guldastalarni topshirib beramiz. Marhamat, ayyomlarim bor ekansiz. Yeah.
rahmat aka. Yana bir bor ayyomlari bo'lak bo'lsin. Onajonim, dadajonlar, mana bu xonadoningizga yaxshi niyatlar bilan qarang. Aziz mehmonlarimiz tashrif buyurgan ekanlar, keling barcha mehmonlarimiz bilan joyib davr raqsiga taklif etsak. Ana undan keyin Imonaxonni bu joylari shu yerdalarmi? Imonaxon bu joylari yangamizni yaqinlari. Anonimdagi mehmonlarimizdan so'z olib eshitamiz. Marhamat, otajonimiz bilan onajonimiz davrlarga olib. Çeviri ve Altyazı M.K.
Otasını, inansını, babasını, mamasını baktığı katta kızla bulsun.
akajonim bilan bilinmagan yuzlarga kirganda biz har doim yonida ko'paylashib bo'lib turaylik. Rahmat. Chiroyli qarsak yana bo'lsa yo'llari bor ekansan. Nabira joylardan eshitamizmi? Nabira joylar bormi? Pakijon bu yerda. Marhamat. Nabiralarga davramiz. Markaziga choy qo'yamiz. Chiroyli niyatlaringiz uchun. Marhamat. Assalomu alaykum. Bugun Imonam tug'ilgan kuni ekan, tabriklaymiz. Otam yuzlarga kirsin. Mikro bo'ldi. Audio Jungle.